Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va YouTube kanalining qadrli kuzatuvchilari. Mana hozirgina O'zbekiston Superligasi 23 turidan o'rin olgan so'nggi bahs bo'lib o'tdi. Andijon o'z maydonida Nasafni qabul qilib, 1-1 hisobida durang o'ynadi. Bugungi chiqishimizdan asosiy sabab Superliganing yakuni va kecha legionerlarimiz ham o'z o'yinlarini o'tkazdi. Ushbu masalalarni muhokama qilamiz. Bugun men bilan birgalikda hamkasbim akam Sportsuz sayti jurnalisti Yahyoxo'ja Ulug'xo'jayev. Va shuningdek, ukam Sportsuz jurnalisti Jaroliddin Qobiljonov. Yahyo aka, keling boshidan boshlaymizmi yoki oxiridan qaytib ketamizmi boshiga? Hozir issig'idan boshlaurish kerak. Nasafdan. Hozir tugagan. Turnirning markaziy o'yini demaymiz-ku, lekin so'nggi o'yinidan bittasi edi, oxirgi o'yini edi. Andijon o'z maydonida Nasafni qabul qildi va 1-1 hisobda durang o'ynadi. Lekin bizni bu durang bilan ishimiz yo'q. Durang bilan ishimiz yo'q. Muxlislarni ham bizni ham qiziqtirgan narsa o'sha o'yindagi hakamlik, maydonning holati, Ro'ziqul Berdiyevning o'sha futbolchilarga chiqish o'yinda bo'ldi, to'xtatamiz degan de ularga qarata aytgan gaplari va penalti unumli foydalanmagandan keyin uni emotsiyalari, shular haqida gaplashamiz. Aha, birinchi bo'lib o'sha hamma qiziqtirayotgan savolga mayli men javob berishga urinib ko'raman. O'sha hakam nima uchun qayerda faul ko'rdi? O'zi aslida bu fikrni oxirida bildirmoqchi edim, lekin orqadan boshlaganimiz uchun umumiy qilib aytaman. Katta ehtimol bilan Superligani o'sha oxirgi 6-7 ta turida hal bo'ladi. Bu narsa kim ketadi? Kim xalqaro maydonga chiqadi? Chempion bo'ladi degan savol yo'q endi. Unaqa savollar berilmayotgan. 5 yil bo'lgan u kim chempion bo'ladi degan savol olib tashlangan kun tartibi bilan. Bizda ikkita savol bo'ladi har doim. Kim ketadi, ligani tark etadi va kim ikkinchi o'rinni oladi? Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi o'rinlarni oladi. To'g'risi aytsam, o'zi Paxtakor jamoasiga ham qaytamiz-ku. Sug'diyonni Paxtakori 1-0 yengib qo'yishi o'z-o'zidan transaksion o'shadan bo'lmasligi o'z-o'zidan Peter Xyustrani jahl qilib boshqa narsaga hammani e'tiborini qaratgani bu o'z-o'zidan. Endi bular endi mayli-yu, endi ma'lum bo'lishicha bular hammasi bir-biriga chambarchas bog'liq ekan. Bu zanjirni oxiri mana bugun Nasaf Andijon o'yiniga to'g'ri keldi. Nima uchun? Chunki endi bu narsadachi bu bizda shunchaki nima deydi anu kinolar boshqa yozib qo'yadi, barcha qahramonlar o'ylab topilgan, hech qanaqa voqea bo'lmagan deb qo'yishadi. Hamma seriallarni boshidan qo'rqinchli haqiqatni gapirmoqchi bo'lgan. Yana qaytarib o'taman, bu hozir bildirayotgan fikrlarimiz jurnalistlarni shunchaki xayolidan o'tgan fikr xolos. Bu narsaga hech kim qanaqa aloqasi yo'q, bu mening shaxsiy fikrim. Endi qara, zanjirni ulanishi. Bu yerda mana Paxtakor Sug'diyoniga bo'yatdi. Nimagadir translyatsiya bo'lmadi. Turni eng yaxshi o'yini bo'lmasa. 3-ta o'yin translyatsiya. Mayli, qolgan o'yinlar mayli. Eng qizig'i hamma muammo bo'lganlar shu translyatsiya qilmagan o'yin. Kelamiz unga. Mana Sug'diyoni Paxtakor zanjiri birinchisi, Paxtakor yutqizdi va mana bir narsa e'tiborimni topdi, tortdi mana xalqaro jurnalistikada bitta termin bor, u termin juda qo'pol aytib o'tirmayman. Hammani e'tiborini umuman boshqa joyga ko'rsatib olish. Umuman boshqa tomonga qaratib turib, bu yerdan boshqa ishni qilib olish. Masalan, bu narsa Amerikada juda ko'p kuzatilgandi. Amerika o'sha qanaqadir katta sirlari fosh bo'lib qolgan payt Iroq bilan urush boshlab yubordi. Yana nimadir bo'lgan payt yana nimadir qilib yubordi. Siyosat bunga aralashmaymiz. Xuddi shunaqa voqea bo'ldi Peter Xyustra bilan ham. Jamoa 1-0 ga yutqizdi. Hech kim ortiqcha bu narsaga e'tibor qaratmasligi uchun bosh murabbiy nima dedi? Bu maydonda itni ham aylantirib bo'lmaydi, u deb umuman boshqa narsaga qaratib yubordi e'tibor. Keling, Nasaf Andijonga qaytib. Mana kelyapmiz. Ko'pchilik shu narsani tushunmadi, nimaganligini. Va mana bugun endi qara, Nasaf g'alaba qozonsa, ikkita o'yinda Nasaf g'alaba qozonsa, o'zini o'yinlarini o'tib ketardi Sug'diyonadan. 4 ochkolik razlitsa edi. To'g'ri, mana zanjirning birinchisi bu. De endi qara, zanjir ikkinchisida Andijonni chempionatda qolishi qo'yilgan. Balki endi, balki men shunga qarab kelyapti, yana aytaman, bu shunchaki xayolot olamidan bildirilayotgan fikrlar, bunga hech kim javob bermaydi keyin o'zimdan boshqa. Mana ikkinchi zanjir kelyapti. Andijon qolishi kerak, endi balki haqiqatdan shunaqa o'yin bo'lgandir, endi bilmadim, bu o'yinni ko'rdim men o'zim. Shuning uchun fikr bildiraman. Andijonni natija qozonishi va Nasafni Sug'diyonidan o'tib ketmasligi mana 3-ta o'yinni zanjiri. Peter Xyustra e'tibor bu yoqqa qaratdi-yu, lekin mana bu Andijon bilan Nasaf o'yinida bo'lgan voqea xohlaymizmi yo'qmi Sug'diyoni Paxtakor o'yinida tasodif bo'lmaganligini bildiradi. Bular bitta tsep, ya'ni bitta zanjirligini bildiradi, bir-biriga bog'liqligini. Men aniq bilaman, agar Paxtakor Sug'diyonani yutganida Andijon Nasaf o'yinida bu ish bo'lmasdi. Chunki bu zanjir bo'lmasdi-da, bundan foyda bo'lmasdi. Bu yerda bu natija qayd etildi, Andijonga natija kerak va o'yin mana bunaqa bo'lib turibdi. Endi Nasaf bilan Andijon o'yinida bo'lgan faulga e'tibor beramiz. 1-1 bo'lib turibdi.
to'p yuqoridan uzatildi va Nasafni endi kachisi juda ham dahshatli deb shunchaki men zireni ham sal pastroq ko'ra olmay qoldim nima bo'lganini. Kimdir deb qo'lini ko'tarib kalla qo'ymoqchi bo'ldi, lekin qo'lini ko'tardi, o'tib ketdi. Bu yoqdan yana bitta futbolchi kalla qo'ydi, Nasaf gol urdi. Lekin hisobga olmadi. Hisoblamadi. Endi bu yerda hakam nimaga tayanadi? Nimaga? Chunki maydondagi futbolchi to'pni qo'li bilan o'ynashi jazolanadi har doim. Raqib jarimachasi ichida o'sha ofsaydda turgan futbolchi yoki qo'li bilan o'ynashga harakat qilgan futbolchi darvozabonni chalg'itgan hisoblansa, faul beriladi. Azizasimov o'sha narsaga, o'sha meluch bu o'zi aslida bu gol urilgan vaziyatda 99ga 1 o'zi. 99% golni hisoblash kerak, men yana qaytaraman. Men mutaxassis emasman, lekin fikrim, o'sha 99% golni inobatga olmaslik uchun o'sha 1% imkoniyati bor edi, o'shandan foydalandi. Endi qara, qaray mana, agar Nasaf yutib ketganida Kyuba, bu zanjir uzilib ketar edi, betdan uzilardi va betdagi o'yin o'z qiymatini yo'qotardi va o'rtadagi Andijon nachka olish ham yo'qotilardi va mana shu translyatsiyasi bo'lmagan o'yinlardan hech kim foyda ko'rmas edi. Bu butun boshli sistema hamma birga harakat qildi, butun jamoa kelishib oldi demayman. 2-3 ta qaror qabul qilinganlar shu narsaga olib keldi va bundan eng ko'p kim yutqizdi? Muxlislar yutqizdi, Superliganing reputatsiyasi yutqizdi, O'zbekistondagi hakamlarga bo'lgan ishonch yutqizildi. O'zbek xalqini ichki chempionatimiz, milliy birinchiligimiz, terma jamoamiz fundamenti sanalgan Superligaga bo'lgan hurmati yana tushib ketdi. Bu mayli ana shu 3 ta mana shu zanjirdan ko'z kimdir o'z balki bunaqa emasdi, balki tasodifdir. Lekin kimdir shu narsani rejalashtirgan bo'lsa, harakat qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, maqsadiga erishdi. Lekin bu yerda juda ko'p narsalar boy berildi. Masalan, bu o'yinlarni oddiy misol Ro'ziqul Berdiyev nima uchun olib chiqib ketmadi jamoasini? G'azabda edi, asabiylashdi. Keyin orqadan keladigan anaqalarini o'yladi. Birinchi navbatda oldinda juda muhim o'yin kutib turdi. O'sha o'yin oldidan jamoaga qanaqadir sanksiya. Birinchidan texnik mag'lubiyat 3-0. Bu degani chiqib ketsa, bu degani 3-0 ketdi. Bu degani 4 ochko o'rtadagi farq Sug'diyoni yutdi. Hech yo'q ikkinchi o'rinni ushlab turish uchun durang bor edi. Bir ochkodan qo'rqdi, yo'qotishdi. Qol. Ikkinchidan uchrashuvni davom ettirishdan bosh tortgani uchun, tark etgani uchun ma'lum miqdorda yaxshi katta summa bor. Bostiga hozir Nasafda o'zi yil oxirida pul bo'lmaydi maoshlar. Butun jamoa o'sha Afrika Kubogidan keladigan pulga suyanib turibdi hozir. Puldan cho'chidi. Uchinchidan klub bilan o'sha turli tashkilotlar o'rtasida sovuq muomala bo'lmasligidan cho'chidi. Chunki bu sovuq muomaladan baribir qaysidir tomon kerak bo'lganda foydalanadi. Ro'ziqul Berdiyev o'zini yengib jamoasini olib qoldi maydonda, lekin bugungi bo'layotgan voqeadan O'zbekiston chempionati juda va juda katta zarar ko'rdi. Men shunaqa deb o'ylayman. O'zingizda qanaqa fikr bu borada? Yo'q, ash aytganingizdek, misol uchun doim shunaqa bo'ladi. Translyatsiya qilinmagan o'yinlarda yoki misol uchun o'sha sifat past, yana shunaqa o'yinlarda shunaqa xatolar bo'ladi. Eng yomoni Superligamizda o'sha nima deymiz, tajribali hakamlarda endi misol uchun Qo'qon Lokomotivdagi o'yinda ham Zokir Qodirov qachondan beri ishlaydi? Azizasim xalqaro darajadagi O'zbekiston. Qachondan beri bor? O'shunaqa katta hakamlar kulgili xatolarga yo'l qo'yib jamoani o'yin natijasiga ta'sir o'tkazib qo'yadi-da. Bo'lmasa bekorga ular tayinlamaydi-ku o'sha o'yinlarga. Yana o'yin darajasiga qarab UEFA tayinlaydi-ku hakamlar, darajasiga qarab hakamlar bo'lib chiqsa kerak. O'zi hakamlik juda ham nozik masalada, juda. Chunki mana yaqinda ko'rdik-ku Fransiya bilan Ispaniya o'rtasidagi o'yin. Qoidalar shu qadar murakkabki, biri-birini zid etadi. Va yangilanib yangilangani sari ikkinchisi uchinchisini zid qiladi, to'rtinchisi beshinchisiga ta'sir o'tkazadi, oltinchisi birinchisini o'yindan chiqaradi. Qoidalar shunaqa. Bu qoidalarni hakamlar yaxshi bilgani uchun har qanday vaziyatda, masalan, o'sha oddiy misol mana bugun mana shu uchrashuv borasida balki ma'lumot berar rasmiylar, nima uchun hakam bu qarorni qabul qildi va qaysi bandida ko'rsatilgan. Men aniq bilaman, hakamlar o'zini qilgan ishini qaysidir joyini ko'rsatib oqlab chiqadi. Bu narsa doim bo'lib turadi. Bu bo'lgan, men aytmoqchi bo'lganim, hakamlik juda ham endi eng alam qiladigan aytaymi nima? O'zi chempionatni, masalan, APL qiyos qilaylik, APL nimasi qiziq? Oxirgi paytlarda chempion bo'ligi degandan ko'ra kim tushib ketmaydi, kim to'rttalikka kiradi? Mana mana eng qiziq joy. Odamlar shunga ko'radan hayot uchun, momo uchun kurashayotgan jamoalar super grandlar bilan uligini tashiydi. Kuchli to'rttalik kirish uchun 5-6 ta jamoani o'yinini kuzatishimiz kerak. A bizda mana shu eng qiziq joylariga da'vogarlar oldindan bordi. O'sha aynan eng qiziq mana shu chempionatda masalan bir kechki taommi eng zo'ri
ya'ni bo'lsa, masalan, boshlanadi yengil ovqatdan qattiq og'iroqqa. Go'shtli ovqat oxiri. Go'shtli ovqat oxirida mana shirinlik bo'ladi. O'sha go'shtli ovqatni mana shunaqa qilib qo'yamiz-da. Chempion shirinlik bo'lsa, desa, chempionning nomini aniqlash. Bu masalan APLda ham qadar muhim emas, so'nggi yillarda City, Liverpool, City, Liverpool bo'lib ketdi bu yo'q. Glavniy chempion bo'lgan jamoa bor, lekin ham to'rttasi qiziqdi. Va oxirida uchta kim qoladi qiziq. Masalan, Angliyada aynan shu oxirida olib qoladigan murabbiylar bor o'zi. Imini shunga ishlaydigan. Sam Allardyce masalan, maqsad shu o'zi olib qoladi. İşi şu, işi ne mesela kulüp alıp kalış. Şu derecede kızık ki, bana maşına kadar. Abi bizde bana maşı ikide en intrigi verildiğin narsalı yıkıgın, bana bana bu vaziyette bulup dururken alan kalır. Ve biz yine hayran bulamız, nümun için terim acamağımız kutsuzdur. Kanakası küçülüğü bulsun terim acamağım, kanakası gibi. İçki çiğ ben hatta ahvalı bana bu vaziyette. Mesela, ben kursam buldum, nasıl acamağımız çıkıp gitme geldi. Çünkü çıkıp gitken de bu narsa, o cüda kıymet güçlerdi. Aynısı, bir işlemi de keyfiyet, haracat ve keleceği minus plusluğu. Xo'p, Paxtakor studiyoni o'yiniga ham to'xtaldik. Mashal Navbahor bu o'yinda ham g'olib nomi aniqlanmadi. Nursiz Durang 0-0. Lekin Davron Hoshimov o'ziga o'xshadi shu kuni. Qizil kartochka oldi. U qaytdi bu. U qaytdi. Lekin o'sha qizil kartochkada Hoshimov juda ham to'g'ri qildi. Qarshi hujumni to'xtatib qoldi. Yana bir bahsli o'yin. O'sha Qo'qonda kechgan Qo'qon Lokomotiv. Yo'q, bu yerda 2-chi gol 100%. 2-chi gol 100% ofsaytdan. Buni videoda ham mana hozir sizga mana namoyish qilishadi bu videoni hozir. O'sha videoda ham bu yaqqol ko'rindi. 100%, 100%. Birinchi golchi o'sha qo'l bilan urildi degan. Ya endi 50-50, 52-50 bu vaziyat, bilmadim. Bu vaziyat 50-50. Lekin mana Sekera nimadan jahl qildi? Aytingmi, nimadan jahli chiqdi? Mesela mavsum boshida o'z tizimi haqida gapirdi, keyin masalan Namangandagi o'yinda birga borgandik, gaplashgandik, unda ham menimcha tushundi, bizda boshqacha o'ynaladi futbol. Bizda sal boshqacharoq. Sal masalan keskin farq qiladi. Aytdingman, Portugaliyada ham ko'rdim. Bizda o'yin o'ynaladi. Bizda, ha, bizda o'yin o'ynaladi, futbol ham o'ynaladi, o'yin ham o'ynaladi. Endi mayli, bu gaplar kerak emas u. Menimcha Sekera tushundi. Endi Sekerada ikkita yo'l bor. Ketish. Keyingi yil xuddi shu o'yinlarga qo'shiladi. Qo'shiladi o'zining kartalari bilan. Yo ketadi. Yo u o'zbek bo'lib ketadi. Uni kuchi yetmadi O'zbekiston chempionatiga o'zini shaffofligini olib kira olmadi. Mani o'ylashim bo'lsa shu g'azab bilan gapirdi, u ham qo'l siltavordi bo'ldi. Tushundi. O'sha yerda nimaga e'tibor berdim? Tarjimonga ham bir xil gapirdi. Nima qilarigacha. Nima jahlda o'zlaridan birisi qo'shib olgan bo'lsa kerak. Endi biz bilmaymiz portugal tilini va ispan tilini bilmadim. Shu o'zlaridan nimadir qo'shib olmagan bo'lsa bo'ldi, okey. Xo'p. Lekin Sekera temasidan tugatib qo'yish kerak. Menimcha bu murabbiyni olib qolish kerak Lokomotiv. Juda ham kerak. Matbuot anjumanida Sekera yana bir fikrni ilgari surdi. O'zbekiston UEFA'ga o'tmas ekan, jahon chempionatiga chiqa olmaydi 0-0-0. Nima uchun? Buni men izohlab berishim mumkin. Nima uchun? Chunki UEFA o'sha o'tkazilayotgan chempionatlarni shaffofligi borasida ball qo'yib boradi federatsiyalarga. Tekshiradi, ball qo'yib boradi va o'sha rivojlanishga intilayotgan federatsiyalarga pul ajratadi. Yordam beradi, ko'mak beradi, o'qitadi. Afrika qilishi mumkin, bilmadim, lekin Yevropa darajasida qila olmaydi. Masalan, rivojlanishga intilayotgan davlatlar uchun maxsus kompaniyalar bor UEFA'da o'zi. Masalan, Albaniya Yevropa chempionatiga chiqishi bu o'z-o'zidan emas. Masalan, Islandiyada futbol bunaqa bo'lib ketishi, buni hammasini orqasida UEFA'ni o'sha rivojlanayotgan futbol mamlakatlariga yordam katta anaqalari bor. O'zini nima deydi? Kompaniyani nima deydi? Yordam beradigan anaqalari bor, sistemalari bor. Shu sistemaga kiritiladi shu jamoa. Bo'l, shunga yordam beriladi. Konstruktorlar boradi, majlisda o'tkaziladi. Qurg'an rasm, bunda rasmga tushib qog'oz shunda rasmga tushmasdi, endi ish bo'ladi. Tizim bo'ladi. Masalan, Norvegiya, Skandinaviyaga boradi, yordam beradi UEFA. Endi men o'ylashim bo'yicha Sekera shuni nazarda tutdi, g'arbona ishlash. Masalan, qanaqasizsanga Yevropada xohlaymizmi yo'qmi? Tushuncha mentalitet boshqacharoq. Tush kuchligin yut ket bo'l. Ular sportni hayotda mazmuniga aylantirmaydi. Ular sportni hayotni yaxshilashga, uni chiroyliroq bo'lishiga, dam oltirishiga yo'naltirilgan. Masalan, Angliyada ham anuncha oldingi podkastda ham tushuntirib bergandim, odamlar futbolga bayram uchun boradi. Bayram qilgan. Bola chaqasini oladi. Qo'yib yuboradi. Ikkitasi ketadi, piyodada uchib keladi, bittasi hatto o'yin o'ynaydi, o'zi xotini bilan kirib ovqatlanadi, bolalari bilan o'tirishadi, yeyishadi, ichishadi, pivani olishadi. Tushib pastda radio interesga 10-15 euro tikib o'yinni tomosha qiladi, qiziqroq bo'lishi uchun azart deb. Chunki hamma xursand, bola chaqasi bilan zo'r dam oldik deb ketadi. Ular sportdan o'zini ko'ngil xushligi sifatida foydalanadi. Bizda bu narsa birinchi navbatda pul topishga qaratilgan. Ayniqsa futbol. Men sport haqida gapirmayman, futbol haqida.
Sekerani fikrida jon bor u, lekin biz baribir kech qoldik. 30 yil orqada qoldik. Biz hozir hammasini noldan boshlaydigan bo'lsak, Kosovo terma jamoasi bilan, Kosovo terma jamoasi ham biz bilan o'rtoqlik o'ynamaydi UEFA'ga o'tsak. Kosovo bu hali UEFA tanomagan davlat. Gollandiyaga tegishli bo'lgan. Kosovo futbol FIFA UEFA uni hali terma jamoa sifatida tanomagan, birorta o'yin o'tkazmagan. Mana tizim haqida gapirdi-yu, jahon chempionatiga chiqilmaydi. Albatta chiqilmaydi bu narsa. Chunki futbol o'ynalmayapti. Futbolning ustida boshqa narsalar bor bizda. O'sha futbolda o'zining prinsipi bor. 11-ta bola o'ynaydi maydonda. Hakam adolatli bo'ladi va haqligi g'alaba qozonadi. O'zi 3 ta prinsipi bor. O'shda 3 ta prinsipi bittasi amalga oshmasa ham futbol toza bo'lmaydi. Toza bo'lmagan futbolda xolislik bo'lmaydi. Xolislik bo'lmagan joyda ulkan g'alabalar bo'lmaydi. Bu oddiy formula, men o'ylashim bo'yicha sekere buni endi tushundim. Bunga bir qancha keldi? 1 yil kerak bo'ldi bu narsaga. 1 yil. 1 yil kerak bo'ldi. Sabr sizga janob sekere. Sekere Lokomotiv chempion bo'lsa yaxshi-ku. Mavsum boshida sochini kalga oldiraman degan. Chunki u o'yladiki, anaqaga kelib qoldim deb o'yladi shekilli, boshqa davlat adashtirdi bizni. Yana bir o'yin Bunyodkor o'zida Turonni qabul qilib, o'sha qo'shib berilgan daqiqalarda 2 ta gol urib, yutib ketdi 3-1. Yo, o'zi Bunyodkor ajoyib jamoada. Xolagan jamoada yutib qo'yaveradi. Xolagani yutqizib qo'yaveradi. Ustaga o'z qo'lida jamoa. Bu mag'lubiyatdan keyin Turon yanada Pro Ligaga yaqinlashdi. Biz Turonni afsuski keyingi mavsumda Super Ligada ko'rmaymiz. Bilmadim, mana men yana boya gap aytaman. Menimcha Turon ham Sekeraga o'xshab tushunmadi-da. Bu yerdagi nima deydi? Pro Ligada yo'q deysizmi? Yo'q, Pro Ligani bilmadim. Pro Ligani bilmadim, chunki bizning sayt Pro Liga bilan ishlamaydi, lekin mana yangi mavsumdan boshlab balki bizda katta o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Balki Pro Ligaga ham alohida e'tibor qaratamiz. Lekin shunisi aniqki, balki bordir, balki yo'qdir. Lekin bo'lgan taqdirda ham Bettigi bilan farq qilar ekan-da. Tushunib yetdi Turondagi. Turon kech tushundi buni. Turon buni 15-turga qadar tushunmadi. Qidirdi, nimadir qidirdi, unga urinib ko'rdi, bunga urinib ko'rdi, o'xshamadi, bo'ldi, ketdi keyin. Endi keyingi yil qaytishi mumkin, endi qaytsang keyingi yil bu yon nafasini olgan zo'r o'yinchi bo'lib qaytdi. Men buni bilaman deb turadi. Kimdir, "Yo, men buni bilaman, bilaman" deydi. "Yo'g'i, voy rostdan demaydi, men buni bilaman" deb chiqadi keyingi. Agar chiqsa. Lekin bu achinarli holat, sana shaxsiy klublar qilishimiz kerak, yo deb yotimiz, lekin shaxsiy klublardan bittasi chiqyapti, sana hazilga ham xarajat qilmadi, to'g'rimi? Stadionini chimini ushlab turishga qanaqa xarajat masalan? Biz yozda bordik. Yozda qanaqa ahvolda edi? Oxirmatda boryapmiz, yozda bordik. Qanaqa super darajada edi? Chim havas qiladigan o'sha Bunyodkor jamoasining pulga eng baquvvat paytlaridagi chimini ahvoli bilan bir xil edi. Ko'rib, masalan, havas qildim chimini. Bu chimni ushlab turish o'ziga qancha pul ketgan? Qizilqumdan so'rasa bo'ladi, nech pul ketishini chim ushlab turish. Qizilqumda o'ynagan albat. Safarda shu Superligada qolish uchun kurashayotgan Surxon mehmoni bo'ldi va yutqizdi. Surxon Hamidjonovdan hayratdi. Surxon o'ziga kerakli bo'lgan 3 ochkoni oldi. Lekin tegidi bitta narsa ko'rdim-da, o'sha uchrashuv natijasini bizda berilganda Telegram kanalimiz, Sportsuz Telegram kanal, albatta obuna bo'ling, bo'lmagan bo'lsangiz. Tegidi muxlis zo'r izoh yozibdi. Biz yodingizda bormi Surxon muxlislari deb. Very good. Jamoamiz 1-chi ligada o'ynayotgan paytida qo'llab-quvvatlagani borardik. Butun stadionni to'ldirib Surxondaryo birlashardik. Endi bular Superligaga chiqqandan keyin nega qiziqmay qo'ydik? Nimaga bormayapmiz o'yinlarga? Kelinglar, tushinglik deb yozgandi. Endi men bir savol qildim. Qanaq qilib Surxon jamoasini muxlislari 1-chi ligada qo'llab-quvvatlaydi-yu, Oliy ligaga chiqqanda kelmaydi o'yinga? Shuni tushunmadim, to'g'risi. O'sha aytaman, o'yinlar boshqa bo'lsa kerak-da. Surxon jamoasini g'alaba bilan tabriklayman, lekin Paxtakor bilan o'yindagi Qizilqumni men ko'rmadim. Menimcha ikkita kamroq o'ynadimi Qizilqum o'sha o'yin xohlasa yutardi-da. Xohlasa yutardi. Xo'p. Xohlamadi-da, demak. 23 turda ochib bergan o'yin Toshkent viloyat derbisi Metallurg AGMK. Bu bahsda AGMK g'alaba qozondi 1-0 hisobida va Metallurgni xavfli zonaga tushirib yubordi. Mirjalol Qoshsimov v svoyom stilida, o'z uslubida 1-0. Chiroyli, yengil. O'zi ham qiynalmadi. Raqib ham qiynamadi. O'zbekdi u. Bizda shunaqa anaqa bor, anaqa bor, o'zbekda u qo'rqmadi, Zidan deydi-yu, Hojiboy Tojiyov aytadi, Zidan qo'rqmadi, kubogingga ham dedi. Mirjalol Qosimov haqiqiy o'zini ustubiga kelgan murabbiy. Chiqdi, bitta gol uradi. Zo'r himoya, aqlli qarshi hujum, ekonom futbol.
bu natija bor. Xo'p, hozir turnir jadvali bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Hozir ekranlaringizda ham chiqadi. Paxtakor chempion, 2-chi o'rinda Sug'diyona, Nasaf bitta kam o'yin o'tkazgan. 3-chi o'rinda AGMK, 4-chi o'rinda Nasaf 22 ta o'yin va 40 ochko hozircha. 5-chi o'rin Bunyodkor, 6-chi o'rin Navbahor, 7-chi o'rin Lokomotiv, 8-chi o'rinda Qo'qon, 9-chi o'rinda Qizilqum, 10-chi o'rinda Surxon, 11-chi o'rinda Mashal va xavfli zonadagi jamoalar. 12-chi o'rinda Metallurg, 13-chi o'rinda Andijon va 14-chi o'rinda Turon. Nahotki Metallurgni Proligada ko'ramiz. Yo, o'zi Metallurg jamoasini bu yil mavsum yaxshi boshladi, 2-chi qismida biroz tashib yuborishdi-da. O'yinda o'sha murabbiylar almashdi. Murabbiylar, masalan, oddiy misol, Jasur Abdurayev nima uchun jamoadan ketgani hali ham sir. Konkret nimaga ketgan? Aniq shuncha mag'lubiyatdan keyin ketmasa ham. Yo'q, konkret bu masalan, nima deydi, mag'lubiyat-ku endi Metallurg har kuni yutib yurgan jamoa emas-ku. Yo'q, Babi Shpilovni Metallurgga o'sha bilamiz-ku, Superligada o'zini o'rni bor edi. Yo'q, tepaga ham chiqib ketmasdi. Men boshqa narsa aytaman. Jasur Abdurayev nimaga ketgani meni masalan qiziqtirdi. Meni qiziqtirdi. Aytaymi nimaga? Nimaga? U boshqacharoq murabbiydi. Yo'q, sizni unda qiziqtirgan narsa Jasur Abdurayevni ketishi emas. Kelishi bo'lish kerak ekan. O'zi nimaga keldi? Ya. Men aytmoqchi bo'lganim, Abdurayimov futbol o'ynamoqchi edi. Anti-futbol emas, futbol o'ynamoqchi edi, o'ynamadi. Bilmadim. Sen Shpilovni Metallurgga, o'sha Metallurgda 4 2 3 1 Babygi. Yo, lekin baribir Superligada o'zini o'rni bor edi-da, turardi. O'sha joyda doim. O'rtada. O'rtada. Yo, tushib ham ketmasdi, yo, tepaga ham chiqmasdi. Lekin yo, bizga bunaqa jamoalar kerak emas. Bizga yo toki Metallurg kerak emas demayapman, yana noto'g'ri tushunmanglar bu narsani. Bunaqa jamoa kerak emas, maqsadsiz intiladigan. Endi bilmadim, u Metallurg jamoasi ancha katta ehtimol bilan qolsa kerak baribir. Oxirida yana oxirida yanada oxirgi turlar yanada qiziydi ekan, demak. Va afsus bizga bu o'yinlar ko'rsatilmaydi, shuncha cho'qib qidirib o'tirmanglar. Yo, ko'rsatiladi, faqat shu turda shunaqa bo'ldi. Aynan, albatta bunga hozir hammaga ma'lum. Keyingi mavzuga o'tamiz, Superliga mavzusini yopib. Albatta. Endi bu fikr bildirayotganimizni to'g'ri tushunasiz, chunki biz hozir bu o'yin tomosha qildik. Ayrim mana shu nohaqlikka uchragan jamoa rahbarlari bilan demayman, shu jamoaga begona bo'lmagan odamlar bilan gaplashdik, shundan kelib chiqib ozgina emotsiyada oshirib yuborgan bo'lsak uzr so'raymiz, lekin sarkazm, hazil va hazil tagida har doim 30% haqiqat bor. Va bizning oldinda kichik bir markazlashgan turnir kutyapti. U23 bu 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasida Osiyo chempionati saralash bahslari D guruhidan o'rin olgan 4 jamoa Toshkentda bahs olib boradi. O'zbekiston, Saudiya Arabistoni, Kuvayt va adashmasam Bahrayn edi. Bangladesh. Endi aytmoqchiman, Bangladesh. Bangladesh. Xavfli jamoa. Bu yerda O'zbekiston jamoasining o'yinlarini natijalari baribir hisobga olinmaydi, sababi keyingi yil Osiyo chempionati bizda o'tkaziladi, biz mezbonmiz. Bunga bu musobaqa haqida fikringiz? Buni men bir narsa o'ylantiryapti. Mana shu jamoa, mana shu turnirga biz o'sha kelajak, o'sha keyin o'sha katta turnir bo'ladi-ku, o'sha chempionatga. Chempionatda to'p suradigan futbolchilarimiz jalb etiladimi? Yoki kelajakda o'sha turnirda to'p surishga nomzod bo'lgan futbolchilar chaqiriladimi? Hozir mana shu savol asosida Timur Kapadze o'sha kengaytirilgan ro'yxatni e'lon qilgan. Unda Paxtakordagi futbolchilar ham bor, Nasafdan ham bor, Lokomotivdan Jasur Jaloliddinov, Andijondan ham bor. Lekin asosan o'sha Olimpik jamoasi tuzilganda ham bu bolalar bizga Olimpiya jamoamiz uchun o'zak bo'lib bo'beradi deganda o'sha futbolchilar chaqirilgan asosan. Endi ularga o'sha Superligada o'ynayotgan ular tengqurlar ham qo'shilgan. Bu endi Timur Kapadzeni men juda ham ko'p, masalan, ayniqsa terma jamoamiz posti biroz muddat Katanistan olinib bo'sh qolganda men ko'cha-kuyda eshitgan eng ko'p nomzod bu Timur Kapadze terma jamoaga. Lekin Timur Kapadzeni nomzod sifatida o'zi ko'rish uchun ham oldin uni ishiga baho berish kerak edi. Olimpik jamoasining ishiga baho berish mumkin, lekin bu baribir pro liga. Bu yerdagi raqiblarni masalan 5-0 yutgani bilan bu uni zo'r murabbiy deganini bildirmaydi. Bu yerda uni 2-0 yutqizib qo'ygani ham uni kuchsiz murabbiyligini bildirmaydi. Katta murabbiylar katta o'yinlarda sinaladi. O'ylashimcha Timur Kapadze birinchi navbatda bu mana shu saralash o'yinlari bizga Timur Kapadze o'zi qanaqa murabbiy degan savolga
javob olishimizga imkon yaratib beradi. Ayniqsa Saudiya Arabistoni bilan bo'ladigan o'yinni men albatta stadiondan tomosha qilaman va o'sha o'yinga qiziqyapman. Nima uchun? Chunki mana oxirgi marta qachon shu Saudiya Arabistoni yoshlari bilan o'ynaganimizni eslolmayman, lekin bittasi yodimda bor, ancha oldin bo'lgan jahon chempionati yo'llanmasi uchun yutkazgan edi bizni jamoa. Marat Kabayev jamoasi edi bu, adashmasam. Mana xuddi shunday Marat Kabayev boshchiligidagi yoshlar jamoamiz Saudiya Arabistoniga o'yinni boy bergandi. Keyin Tailandda boy berdik biz yo'llanma Saudiya Arabistoniga. Va mana endi ko'rmoqchiman, qani, chunki men Saudiya Arabistonidan bilaman, akademiyasidagi bolalar keladi asosan. Va bizni o'zimizning akademiyadagi bolalar keladi. Qani ushbu mamlakat terma jamoalarining o'rinbosarlari qay darajada hozir? Mana shu savol. Chunki endi Bangladesh bilan menimcha endi Kuvayt. Endi bu jamoalar hozircha bizni darajamiz emas, endi bilib bo'lmaydi. Mana kim o'ylabdi? Shu mana shu jamoalardan FIFA reytingida orqada qolib ketamiz deb, lekin mana hozir shu Saudiya Arabistoni bilan o'yin shaxsan menga qiziq. Qani ko'ramiz, kimni futbol to'g'ri yo'lda ketyapti, lekin undan oldingi podkastda ham aytdim-ku. Evrey Renardni ko'rib ozgina hasad ketdi, havas aralash hasad ketdi. Ani Osiyo Chempionlar Ligasi yarim finalda bitta Saudiya Arabiston klubi shunaqa o'ynayapti, endi u yoq bu yoq yo'q. Ani Nasr futbolchi qizil kartochka berganda stadionda qichuv bo'lib ketdi-yu, shu bizdan o'ng qo'rg'ongacha eshitildi o'sha daqiqa chaqirib. Yo, rostda hazil bilan-ku. Bu maza yo'q, yana burubir qildi bunisi. Yana eng qizig'i o'yinni hal qilgan bolalar baribir mahalliy bo'ldi, legionerlar emas. Masalan, Saudiya Arabistonni ham ano Hilol kech golni urgan futbolchi ham o'sha Saudiya Arabiston terma jamoasini asosiy hujumchisi, keyin Salmon Al-Faraj Hilol asosiy futbolchisi, u hal qilib beryapti Hilolda. Masalan, bu yerda Shilhub, keyin yana bitta futbolchisi bor, markaziy himoyachisi Kallon. Ko'rdingizmi qanaqa himoyachilar bor? Al Nasrda haqiqiy Ramsdagi bor. Mushni yo'q. Aytmoqchi bo'lganim, mana Saudiya Arabistoni chempionatining darajasida. O'zining chempionat darajasi. Bizga hali ancha bor. Buni o'sha Saudiya chempionatida o'ynayotganlar ham ta'kidlab o'tyapti. Ya'ni mashinani balalligini qaragin, mani uyimni qaragin. Temur Kapadze shogirdlariga va uning jamoasiga oldinda turgan o'yinlarda omad tilaymiz. Yurtimiz bayrog'ini balandlarga ko'tarishadi. Xo'p, navbatdagi mavzu legionerlar. Kecha tobor og'riqli mavzuimizga aylanyapti bu mavzu, afsuski. Keling, asosiy legionerlarimizdan boshlaymiz-da baribir. Italiya A seriyasida to'p tepayotgan Eldor Shomurodovning Romasi kecha markaziy o'yinda maydonga tushdi. Napoli'ni qabul qilib, Napoli'ni g'alabali seriyasiga chek qo'ydi. Afsuski, Eldorga yana kam vaqt berildi. 86-chi daqiqada zaxiradan qo'shildi. Menimmi fikrim bo'yicha Eldor Shomurodov uchun bu katastrofa emas, bu falokat emas, buni tushunsa bo'ladi. Shu masalan, hozir topovi hisoblangan Karim Benzema ham o'z vaqtida Gonsalo Iguain bilan almashib o'ynagan. Jose Mourinho paytida-da, o'sha Gonsalo Iguain bilan almashib o'ynagan. Bu bo'lib turadi futbolda. Masalan, Karim Benzema kimlarga qar, kimlar bilan bitta jamoani bo'lishdi? Masalan, Raul Borde kelganida, bu keyin mana Adebayor keldi. Iguain. Lekin hammasini yutib chiqdi. Hammasini yutib chiqdi. Sekin-sekinlik bilan. Birdan emas. Hali bu Shomurodov kelganiga ko'p bo'lmasin. Hozir ko'pchilik aytishi mumkin, Abrahim zo'r. Abrahim zo'r hujumchi. Gap yo'q. Lekin Abrahimni yoshdir, zo'rdir, angliyalikdir, Chelsea'da o'ynagandir. Bular endi o'z yo'ligida. Bu boshqa tipdagi hujumchi. Bu umuman boshqa tipdagi hujumchi. Boshqa opsiyalarni bajaradi bular. U bilan buni solishtirish foydasi yo'q. Masalan, e'tibor bergan bo'lsangiz, Mourinho Romada 2-3 xil sxemani sinab ko'rdi. Boshrog'ida 3 ta himoyachi bilan ham o'ynab ko'rdi. Masalan, 2 ta aptayan zonasida o'ynadi. Keyin mana bitta bilan o'ynab ko'rdi. Masalan, Budi Glimit bilan o'yinda to'liq bildingiz-ku. Chikka-pukka futbol bo'ldi. Ochiq futbol o'ynab ko'rdim. Ochiq futbol bo'lishi 4-4 birdan keyin o'ylanib himoyaga yotadimi deb. Yo'q. Yarim himoyani ham o'ylayapti, hujum tushiryapti. O'ynab ko'rdi, qani chikka-pukka ko'rib olaman dedi. Butun sxemalarni sinayapti bu narsani. Ba'zir Roma hali o'zini to'liq maksimumini ko'rsatgani yo'q. Ba'zir Jose moslashyapti. Moslashyapti, ko'nikyapti, o'rganyapti, sinab ko'ryapti. Men aniq bilaman, qishdan keyin mavsum ikkinchi qismi boshlanadi-yu. Ana o'sha paytda Roma qo'shadi. Roma tezlikni oshiradi. Hozirgi Romani o'y masalan, ba'zir futbolchilarda nepanimaniya degan narsa bor, tushunmovchilik bor, hali ko'p masalan, paslarda, bunaqada pozitsiya tanlashda. Masalan, mavsum startida shunchaki daraja evaziga yutib ketdi masalan, komandani. Masalan, boshida yaxshi jamoa bilan o'ynamadi-yu. Futbolchilarning sifati, darajasi evaziga yutib ketdi hammasini. Mana endi sinovlar boshlandi. Masalan, Juventus bilan o'yindan keyin ma'lum fikrim bo'yicha birorta Romani tifozis u yoqdagi muxlislar ham Mourinho'dan xafa bo'lmadi. Roma yomon o'ynamadi. Qamab tashladi Juventusni.
xafa bo'lish kerak, lekin bu limit bilan o'yin bundan mustasno. Chunki Mourinho o'yladi, qarshilik ko'rmayman deb o'ylab qoldi shekilli. Sinab ko'raman. Sinab ko'raman deb o'yladi. Buni o'zi ham aytdi-ku, o'yindan keyingi matbuot anjumanida bizda agar natija javob kerak, javob berish kerak bo'lsa, men javob beraman. Bizda ikki xil darajadagi futbolchilar, bitta pozitsiyada ikki xil, bir xil o'yinchilar yo'q men terma jamoamda dedi. To'g'ri aytdingiz. Mourinho bungacha ba'zir top komandalarni boshqargandi. Endi Tottenhamdan keyin Tottenham ham topda, o'sha 4-chi o'rindan to'proq masalan. Ha, yo'q. Roma oxirgi yillarda baribir o'sha boshliqlari pulni kamroq ajratgani uchun avvalgi darajasida emas edi Roma ham pasaygandi. Gap berdi top klub deganda birinchi navbatda uni Chempionlar Ligasidagi natijasi baholanmaydi. Birinchi navbatda infratuzilmasi. Masalan Tottenham jamoasining stadioni narxi Stadio Olimpico stadion tarixda o'tib ketishi mumkin, lekin u yerda boks oqshomlari bor. Yo'q, bu super mana qara. Stadion, libos, epikirovka, xalqaro darajadagi bunaqa chempionat ishtirok etayotgan chempionatni saviyasi, translyatsiyalardan tushadigan pullari Tottenhamni baribir, masalan bitta oddiy misol, Tottenhamdagi eng qimmat futbolchi Harry Kane bo'lsa, A seriyada unga bilan narxida tenglashadigan futbolchi yo'q, butun A seriyada. Narx jihatidan transfer market narxi bilan solishtirsak, Tottenham masalan dunyoning eng badavlat 20 ta klubida bor. Zlatoya 20 ka deydi, oltin 20 talik bilan o'lchanadi, o'sha 20 tada bor Tottenham. Bu baba grand, hozirgi Roma, hatto hozirgi Juventusdan ham grand. Chunki Juventusni kartalarini ko'tarsak, orqada juda katta qarzlari bor. Lekin Tottenham plusdagi kanal deyishim. Klub kanal, YouTube kanal, sport YouTube kanali. Masalan, shunaqa klubda. O'shaning uchun men aniq bilaman, Mourinho faoliyat mobaynidagi eng kuchsiz klubga keldi hozir. Bunaqasi hatto Portuda ham bo'lmagan. Portuda ham jamoada Deco bo'lgan, masalan, Paulo Ferreira, Ricardo Carvalho bo'lgan. Endi u Portugaliyani eng kuchli jamoasi deyish. Ha, masalan, eng kuchli jamoa unaqa bo'lmagan-da. U hech qachon bunaqa kuchsiz jamoa bo'lmagan. Ketdi bu yer, ulanib ketdi. Porto, Chelsea, Inter, Real, Manchester United, ketdi bu yo'q, Tottenham ulanib ketdi mana. Endi eng kuchsizi hozir Roma va yana nimaga? Juda ham to'g'ri narsani aytib o'tdingiz. Roma jamoasi uzunma Italiya futbolida katta krizis bo'ldi. Calciopoli, Calcio voqeasidan keyin o'sha Juventus B'ga tushib ketdi, Milandan 20 ochko olib tashaldi. Oyoq osmondan bo'lib ketdi bu narsalar. Va tizimni to'g'ri yo'li yo'q. Mana Italiya Yevropa chempioni bo'ldi va ya'ni Italiyada nomlar paydo bo'ldi. Mana so'nggi 10 yil mobaynida birorta italiyalik futbolchi oltin to'p uchun nominatsiyada kuchli uchlikda bo'lmadi-da. Ispan bo'ldi, Ronaldo, Messi endi kadastr qilingan, o'sha yerga kuchli uchlikka kadastr qilingan nomi ro'yxatdan o'tkazilgan 10 yil bo'ladi deb. Ular hali ham bo'lib kelyapti. Birorta italyan futbolchisi yaqin kela olmadi-da. Mana endi boshlanyapti. O'sha yangi tizimning mevasi. O'shaning uchun anaqaga baribir vaqt kerak, Mourinho'ning o'ziga vaqt kerak. Eldor masalasida xavotir olmasa bo'ladi. Eng yomon vaziyatda, eng yomon suruvchi bo'lsa ham Shomurodovni Asirani birorta klubiga ijaraga beradi Roma. Chunki Romada juda ham yaxshi funksionerlar ishlayapti hozir. Sarflangan 16 million, adashmasam 16 million edi. Bu pulni oqlash uchun ham birorta bir o'rta miyona jamoaga berib, yo Roma o'ziga qaytaradi, yo boshqa yaxshiroq jamoaga sotib oladi. Eng yomon vaziyatda. Lekin agar biz kutsak, qishdan keyin Roma qo'shadi. Mourinho jamoasini to'liq tushunib olgandan keyin, ularning kuchini to'g'ri chamalagandan keyin, muqobil yaxshi sxema topib, yaxshi kombinatsion futbol yo'liga qo'ysa, qishdan keyin men hali ham Romani turnirni kuchli uchlikda yakunlashiga ishonaman 100%. Xo'p, yana qolgan legionerlarimizga ozgina vaqt ajrataylik. Masharipov Saudiya Arabistoni chempionatida to'p tepyapti. Uning ham jamoasida ishlari yaxshi emas. Al-Nasr oxirgi turda kecha outsiderga yutqazib qo'ydi. Outsiderga yutqazib. Al Ittifoqqa 0-1 hisobida yutqazib. Bu boradagi sizning fikringiz? O'zi Al-Nasr orada murabbiy almashdi-ku, o'sha Manu Menes ketgandan keyin unga portugaliyalik Pedro Emanuel degan murabbiy keldi. U avval uni olib kelishgan sababi u avval Saudiya chempionatida ishlagan va Al Davom bilan yutgandi, kubok yutgan. U degani kubokni yutgani degani Al-Nasrda hozirgi tarkibini boshqara oladi degani emasdi. U yerda katta nomlar bor, misol uchun Taliska, Vincent Abubakar, Jaloliddin Masharipov. Masharipov. Yo, men jiddiy aytaman. Hamdallah, ular katta futbolchilarda, ularda bu yoqqa kel, bu yoqda o'yna degani ham baribir katta murabbiy kerak. O'sha o'yinlarni ko'rib boryapmiz. Al-Nasrda oxirgi o'yinlarni ko'rgan sifatida aytishim mumkin, ular futbolchilar o'zlari xohlaganini qilyapti-da. Endi ular baribir Saudiyaga
pul uchun boradi-yu. Katta yulduzlar o'sha yevropaliklar, taliskani olamiz, hammasi. U yerda kelib olyapti. Xalq tilida aytganda kayf qilib yuribdi. Xohlasa varatdagi tepadi, xohlasa noto'g'ri pas beradi. U yerda futbol bo'lmayapti-da, u jamoada oxirgi o'yinlarida futbol bo'lmayapti. Va bu natijaga o'z ta'sirini ko'rsatyapti. Ochildan chiqib ketdi. Endi ma'lumot o'rnida aytish mumkin. Al-Nasr keyingi yil Osiyo Chempionlar Ligasiga qatnashmaydi. Sababi o'tgan mavsum 6-chimi o'rin, 6-chimi 5-chi o'rinda olgan bir mavsum Osiyo Chempionlar Ligasiga qatnashmaydi. Al-Nasr. Bu baribir men xohlayman, xohlaymizmi yo'q, bosh murabbiy ham ko'p narsani hal qiladigan, siz aytib o'tgandek katta nomlar o'ynaganda, masalan, oddiy misol o'sha Al-Saudiyada hozirgi ikkita kuchli klub Al-Hilol, Al-Nasr. Endi qolganlari ham kuchli, Al-Ittihod, Al-Shabablar. Al-Hilolni qarang. Murabbiy kim? Leonardo Jardim. Leonardo Jardim. Al-Nasrda kim? Pedro Emanuel. Mashinani balaligini qaragin, uyim balaligini qaragin. Murabbiyning salohiyatiga ham ko'p narsa bog'liqdi. Yo, o'zi masalan, Leonardo Jardim o'zi shunisi bilan mashhurdi. Yaxshi jamoa quradi, zo'r jamoa quradi. Masalan, Chempionlar Ligasi finalida ham Al-Hilolni favorit deb o'ylayman, chunki Koreya klublari o'rtasidagi o'yinni ko'rdim. Lekin Nasr jamoasiga baribir ochil, mana bugungi natijasiga baribir ochildagi mag'lubiyat ta'sir qildi, chunki men aniq aytaman, Hiloldan yomon o'ynamadi Nasr. Bitta kam bo'lganda ham yomon o'ynamadi. Shunchaki kuchi yetmay qoldi, kuchi yetmay qoldi, baribir seziladi. Agar bu 30 daqiqa bo'lganda ham mayli, to'liq bir taym bu seziladi. Ya'ni orqada qolayotgan jamoa bo'lib bir taym o'ynash Al-Hilol bilan Osiyoning eng kuchli va eng baquvvat jamoasi bilan bu o'zi qahramonlik. Xo'p, yana bir Yevropa maydonlarda to'p tepayotgan legionerimiz Oston Ulunov sekin-asta o'zini formasiga kirib olyapti. Sezilyapti, u buni sezilyapti Telegram kanalimizda chiqayotgan xabarlardan. Kecha u Rubinga qarshi o'yinni asosiy tarkibda boshladi va to'liq harakat qildi. Undan oldingi o'yinda Krasnodar bilan o'yinda jarohat olgan Agalar Forniga 25-chi daqiqada tushganda u o'yinni ham to'liq ko'rdim. Oston sekin-asta qaytyapti, o'sha qo'shyapti, yana driblinglar o'sha Krasnodar bilan o'yinda juda chiroyli harakatlar qildi. Men bu narsaga e'tiborim tortaman. Masalan, ko'p o'xshataman Oston Ulunovni Hernan Crespoga. Oldin bir Argentinada shunaqa hujumchi bo'lgan. Shu Italiyaga borsa, shu Intermi, Latsiomi, Milanmi farqi yo'q. Dahshat o'ynaydi. Italiyada endi qo'shtinoshni yechirib ketadi borsa. Maydonga tushayotganda bo'yindagini olib turishki, golni uradi, shou ko'rsatadi. Zo'r hujumchi. Shu hujumchini o'sha Roman Abramovich endi Chelsea kelgan payti so'ragan ekanda o'sha funksionerni. Kim hozir eng zo'r hujumchi? Crespo. Olib kelinglar. O'sha paytda adashmasam shu 50 millionga yaqin olib kelingan. Bu hozirgi 150 million deganida o'sha paytda. Olib kel bir 10 ta ham gol urmaganda. Yo'qolib qolgan. Yo'q, Hernan Crespoga o'xshamaydi. Boshini xub bunaqa qo'yadi, o'yinni shovqinligi dosh bermaydi. Keyin aytgan, shuni hujumchi degan Abramovich. Chapeyka yo'q bu degan. Yo'qot buni degan. O'sha yili Italiyaga qaytib ketgan, Italiyaning yaxshi to'plari bo'lgan. O'zi shunaqa futbolchilar bo'ladi. O'zini jamoasini topsa bo'ldi, boshqada o'ynamaydi. Men shunaqa deb o'yladim. Nima uchun Spartak Moskvaga borganda shu Crespo'ni boshi ishi boshiga tushdi-da, Urunov ham o'yna olmadi. Keldi o'zini jamoasiga va yana oldinga urib-inidi. Endi bu nimaga bog'liq? Uni o'tishiga azgina bor edi Spartakga. Yana bir 2-3 yil yurganida to'liq o'zlashtirganida. Men umid qilamanki, Oston Urunov qaytadi. Men o'sha Urunov zaxirada qolib ketgan paytlar ham ko'p aytardim. Yodingizda bo'lsa, u jangchi, u xarakteri shunaqa bo'ldi. U sinmaydi. Men xursandman uning uchun. Lekin hozirgi klubi baribir Oston Urunov kelajakda zo'r klublarga o'tib ketishiga tramplin bo'la olmaydi. Kamida Krasnodarda o'ynash shart, Yevro maydonini ko'rishi. Masalan, Krasnodar jamoasida, shu Galitskiyning jamoasida xohlaymizmi yo'qmi, Yevro futbol o'ynaladi. Bu bir, ikkinchidan seleksionerlar yaxshi va topovi legionerlar keladi bu jamoaga. Hozirgi jamoasidan tezroq o'tib ketish kerak. Endi o'rta miyonaroq jamoa. Umid qilamizki, bu narsa sodir bo'ladi. Buning uchun endi yana kamida 1 yil zo'r o'ynab berish kerak. Bu borada sizda qanaqa fikrlar? Bu borada hozir Spartakka uni transfer huquqi bor, Spartakka tegishli, Ufada ijara asosida o'ynayapti. Agar bu mavsum o'zini yaxshi ko'rsatadigan bo'lsa, Spartakda hozir kechagi o'yindan keyin ba'zi murabbiy almashsa kerak. Zenitga 1-7 hisobida mag'lubiyat bu Spartak uchun katta. Twitterda zo'r narsa o'qidim, bitta anaqani muxlis yozibdi, Zenitning muxlisi.
u Spartakni Manchester United deb o'ylab qoldim bir ishdan. Yana bitta narsa, 2012-yil Slusher intervyu berganda qaysi agar meni jamoam Spartakdagi o'ynashni boshlasa, men futbolni tugataman degandiga. Faoliyatimni yakunlayman degan. Janob Slusher afsus. Mana shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Sportsuz kuzatuvchilari, hozirda Belgrad shahrida boks bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tyapti. U yerdan bizning muxbirlarimiz eksklyuziv materiallarni YouTube kanalimizga va Telegram kanalimizga joylashtirib boryapmiz. Telegram kanalimizga obuna bo'ling. YouTube kanalimizda videoga like bosing, podpisatsiya tugmasichasini bosib qo'yishni unutmang. Hozircha xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.